Heyo, hammaga salom obunachilar. Bugun sizlar bilan men Dim MC kanali. Bugun biz wipe'dan keyin noldan kuchayishga harakat qilamiz. Bu birinchi qism. Xo'sh, birinchi biz кирка yasab olishimiz kerak. Albatta bu wipe'dan kuchayishga birinchi yordam beradigan narsa. Men o'zimga zo'ra sotib olganman. Keyin biz Baltopga chiqmoqchimiz. Xo'sh, biz chiqa olamizmi? Nima deysiz? Yozib qoldiring. Xo'sh, кирка yasaldi. Mine qilish kerak. Xo'sh. Mine'ga qancha qolgan? Eh, bor hali. Yoki hozirgina yangilaganda xullas. Birozgina mine qilamiz. Bitta kuchayib olsak, o'g'i oson ketadi. Men buncha hozir 70 k pulni bambuk va boshqa narsalar sotib ishladim RTPga borib. Xo'sh, ular o'zi 70 k emas edi, 300 k edi. Men ishlatdim uni. Xullas, boshqa narsalar olishga. Xo'sh. Mine juda yaxshi bo'lmaydi bu кирка bilan. Oldin bir kuchayib olgandim. To'g'risi, o'ynagim kelmayapti. SMP o'ynayman. Do'stlarimga TP qilib ko'raman. Yo'q. Ahmadjon. Yo'q. Hech qaysisi yo'q. Xo'sh. Unda кирка ni bera hamma narsani qo'yamiz-da, RTPga borib ko'ramiz. To'xta emas. Undan oldin bitta mine qilib olishimiz kerak. Mine yangilashini kutamiz. Mayli, RTP qilamiz. Yoki baza quramizmi? Bo'ladi, lekin shu yer ham ish bo'ki. Nima biz bu yerda yuribmiz? Xo'sh, baza qurish kerak. Nimagadir yugurmayapti. Ping. 15 minutdan keyin qishloqqa boss paydo bo'ladi. Qachon tushamiz a? Tiflilarni qaranglar. Shu bossga ham biror kunlar tushib qolamiz. U Enderman qaramaslik kerak ko'ziga. Dabdalani chiqaradi. Но oldimizda dengiz bor, chiqolmaydi. Yer ham o'g'li bizga ko'p kerak bo'ladi. O, mana ishlab ketdi yugurish. Nima ishladi? Ush. Do'stlar, SMP video ham chiqaraymi? Nima deysizlar? Xo'sh, do'stlar, bir unaqa Blaze spawnerni ham qidirib turaylik, a? Topib qolamiz. Vaqtdan shu bitta o'lamiz. Ana ularni ham sotsa bo'ladi. Gaz. Давайте shuni ustiga sakrayman. Qilib bilamanmi? Bilasizlar. Go, vaydana. Dunyodagi eng kulgili o'limlardan bittasi bo'ldi o'zi ham. Xo'sh, nima qilamiz endi? Media o'tiribdan beri Ismoiljonov. Mayli, yana tepaga ketamiz. Qilaylik. Xo'sh, do'stlar, men to'xtatib turaman topganimcha. Do'stlar, men xullas topmoqchi edim. Bu yoqqa warp PPC'si o'chirib qoldi. Men warp PPC'ga buraman. Bitta ko'rmaslik topish kerak yoqdan. Kuch, kuch. Nima hamma joy kuch 2. 1 3 yo'qmi? 3 bo'lsa sotib olib qayt, sotasdik qimmatroqqa. O, manadan nimalar. Oho, agenta ana shunga bor, faqat 4 millionda bu. Bu ham bor ekan. Ya 2 million mana arzonga bu ku bera. Mana 4 million, lekin baribir shuni ham olmaymiz. Qidiramiz. Chiqib qolar deb o'zimizni o'zimiz allaymiz. Yana agenta, yana 2 million. Agentalar arzon bo'libdi-ki. Birach. U mana yana agenta. Yana agenta. İşte, xullas topa olmadim. Shunday buraman. Nima qilayman? PvP. Qani unda go. Bo'lishi kerak-ku. Bizlarni o'ldirib tashlaylar, aniq bu tarafdan boramiz shu uchun. Qo'liga toporli. Qoch, qoch. Qoch, o'zi o'ldiradi. Xo'sh. Sekund. Ya, o'ldim. Aniq. Aniq. Ana. Mana farqi yo'q. Nimadir olishim kerak-ku. Nima kerak? Butchalar bir bo'lmasliklardan o'lsam alam qilmasdi-da, bir броня bilan bo'lish kerak. Oldin ham o'lib qoldimda, hozir броня m bo'lsa, o'shanda dirasini chiqarib tashlaydim. Kill kerak, lekin birorta bir ikkita kill ham qilarman. Ну, bilmadim lekin. O, kiyish kerak, kiyish kerak, foydalanish kerak. Qilichni ol. Mana bitta botcha. Oy, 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 oy. Okey, jonga tegdi. Nimadir olamanmi o'zi yo'ldan? Belgilang. Nimani belgilang? Bular mani bu yoqqa qimirlatadi. Shu uyinchi qimirlatsa ham bekor qilinadi. Bekor qilinadi. Xullas, borib yana urishga harakat qilamiz. Voy, imperatorlar keldi уже. Destroysi. Oh. O'ldirib tashlayman deyman-da. Ko'rinmas. Lek. O, mana bitta. O, mana urdim. Voy. Rolini urib yubordim. Xo'sh. Do'stlar, hech narsa ololmadim. Deb siqilmaymiz, yana bo'lishga harakat qilamiz. Короче. I'm the best. Qani uni. Yurmassan. Xo'sh, nima qilamiz endi? Ey, xullas do'stlar, hammaga xayr.